Yuribsan sho'ppayib. Mana ajrim qog'ozing ham keldi. Endi ko'ngling joyiga tushdimi? Yaxshi bo'ldi. Qo'yavering. Baribir uni seva olmadim. Sevgingga o'tishsin seni. Voy bola. O'zingni o'zing baxtingni palagini bosding. Shuni bilyapsanmi? Ahmoq qiz. Shuncha qilganlarim havoga uchdi. Bu qizga ilmi amalim ta'sir qilmas ekan shekilli. Jim turing. Haqiqiy baxtim qilyapti. Alo. Labay aka. Juda uzoqda. Sen bergan pulga xotinim bilan chet elda dam olyapmiz. Nima? Xotinim bilan? Ha, sen nima deb o'ylaganding? Meni unutolmaydi, haliyam yig'lab yuribdi deb o'ylaganmiding? Sen erga tegishing bilan uylanganman. Unda bu tomoshalaringiz nimaga kerak edi? Buni birov bir deyishadi. Sen men bilan 2 yil gaplashib ahmoq qilib ketganding. Men ham shunga yarasha javob qaytardim. Mana endi bozoringga chiqib yuraverasan tentak. Ahmoq, maraz. Ay.